assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar bugun 24. to'rtinchi avgust bankda va bozorda dollar rubl kursi bilan tanishtirib o'tamiz bugun markaziy bankda yuz dollarimiz bir million sakson sakkiz ming so'm hamkor bankda sotib olish bir million sakson to'qqiz ming so'm sotish esa bir million to'qson to'rt ming so'm bugun markaziy bankda yuz yevromiz bir million sakson bir ming so'm hamkor bankda sotib olish bir million o'ttiz ming so'm sotish esa bir million bir ming so'm bugun markaziy bankda 1000 rublimiz bir yuz sakson so'm hamkor bankda sotib olish bir yuz so'm sotish esa bir yuz so'm bugun bozorda 100 dollarimiz 1 million to'qson ming so'm sotish esa 1 million bir yuz so'm bugun bozorda 1000 rublimiz bir yuz oltmish so'm sotish esa bir yuz so'm qozog'istonddangaz yigirma ikki ming so'm sotish yigirma to'rt ming so'm bu o'zbekiston vaqti bilan soat to'qqizu nol nol holatiga ko'ra edi siz videoni ko'rayotgan paytingizda valyuta kurslari o'zgargan bo'lishi mumkin e'tiborlaringiz uchun rahmat sog' va salomat bo'linglar